Man bo'lajak keliningiz Qulupnay oyman. Biz yerda o'sadigan mevalarni kelin qilmaymiz. Ammo ona, biz u bilan yaxshi ko'rishamiz. Yo'q, biz senga osmonda o'sadigan shaftolixonni olib beramiz. Shaftolini juni bor, oyi, menga yo'qmidi? Oyi, ular meni kelin qilmas ekan. Ular Shaftolixonni kelin qilmoqchi. Xavotir olma. Seni o'zim doktorga olib borib, shaftoli qilaman. Sizdan shaftoli yasasak bo'ladi. Ish qilib operatsiya yaxshi o'tsin-de. Bo'ldi, qilinglar shu meva-chevani serialini ko'rib ham yig'laydim odam. Sani hayotingdan ham qiziq bu serial. Qulupnayni yangi qismini ko'rdingizmi? Yo'q, man anavi Jeyms Jek qizlarini ko'ruvdim. Qulupnayni ko'rish kerak, nokka tegmayapti, shunaqa qiziq bo'lyapti. Nok olib keluvdim, yemaysizlarmi? Yemaymiz. Bu juvonman qulupnayga kun bermagan. Yemaymiz. Voy, oyijon, internetim o'chib qoldi. Voy, manda ham o'chdi, endi nima qilamiz? Baqirmanglar, to'layapman. Eng zo'ri Beeline endi. Oila Ultra Plus va Oila Mega Plus tariflarida bepul smartfon bor. Kino va musiqa xizmatlari.